Assalomu alaykum aziz do'stlar, siz ATC UZ kanalidasiz. Sizlar bilan men Shahzodbek. Bugungi video darsligimizda Telegram messenjerida kanal ochishni ko'rib chiqamiz va o'rganamiz. Undan oldin kanalimizga obuna bo'ling, ya'ni podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying. Savollaringizni kommentda qoldirishingiz mumkin. Telegramda pul topish uchun eng avvalo birinchi qiladigan ish baribir kanal ochish bo'ladi. Keyingi darslarimiz obuna chiqish, promotor, Telegram kanal yuritish haqida bo'ladi. Kanalimiz sizga yoqqan bo'lsa, obuna tugmasini bosib qo'yasiz, ya'ni podpisatsiya tugmasini. Bo'lsam, keling darslikni boshlaymiz. Telegramga kiramiz. Buni faqatgina kompyuterdan emas, telefonda ham amalga oshirsa bo'ladi. Bu yerdan new channel ustiga bir marta bosamiz, ya'ni yangi kanal yaratish degani bu. Ustiga bosganimizda bizda mana bunday o'yna kelib chiqadi va bu yerda kanalga nom berishimiz kerak bo'ladi. Nom berish ixtiyoriy, ya'ni qaysi mavzuda kanal yuritmoqchi bo'lsangiz, o'sha mavzuga oid bir nom berasiz. Misol uchun programmist deb nom beramiz. Bu kanal haqida ozgina tushuncha berib o'tasiz bu yerda. Keling, men uje tayyor kopiya qilib qo'yganman, shunchaki tasdiqlaman. Va mana bizning kanalda kompyuter dasturlari, telefon ilovalari, Instagram sirlari, Telegram sirlari, internetda pul topish, admin bilan bog'lanish esa ATC UZBot. Mana shunday kanal haqida o'zgina tushuncha berib o'tasiz. Bu yerdan o'sha kanalga rasm joylashimiz mumkin, ya'ni logotip. Kanal logotipini qo'yasiz. Mana shunchaki Telegram nimasi rasmini qo'yib qo'yaman. O'rtaga olamiz. Saqlanib qolamiz. Ya'ni yaratish. Keyingi o'yinda mana bunday bo'ladi. Bu yerda public channel yoki private channel. Bu yerda public channel qilsangiz agar hamma uchun ochiq bo'lgan channel. Buni tanlaydigan bo'lsak, maxsus URL, ya'ni link yordamida obuna bo'lish imkoniyatiga ko'riladigan kanal bo'ladi. Bu yerda hozircha bizda public channel kerak bo'ladi. Link tanla deyapti bu yerda, ya'ni o'sha kanalni maxsus test topish uchun bizga kerak bo'ladi bu. URL manzil deyiladi bu. Programmist bo'lgan uchun shunchaki programmist deb yozamiz. Yo'q, ushbu nom bizda hozir band ekan, uje kimdir nima qilgan. Programmist UZ deb nom beramiz biz. UZ. Programmist UZ. Yo'q, biz katta harflar bilan yozganimiz uchun shunday deyapti ekan. Yo'q. Program UZ deb nom beraylik. Yo'q, ushbu nom ham UZ. Ban UZB. Yo'q, bu nom ham ban. Keling, shunchaki ATC UZ deb nom beraylik. ATC UZ. Mana ATC UZ deb nom berdik. Ushbu nom band emas. Save qilamiz va bu yerda obunachi qo'ysak bo'ladi kanalimizga. O'zingiz kontaktingizdagi odamlar qo'shib qo'ysangiz bo'ladi. Hozir bizda kerak emas. Mana ko'rsatib o'taman, o'zimni akkauntimni qo'shib qo'yaman va edit qilamiz. Mana ko'rib turganingizdek kanal yaratildi. Endi bitta narsani aytib o'tmoqchiman, bu yerda tekst yozishni ko'rib chiqamiz o'zi. Kopiya qilib olamiz va bu yerda set qilamiz. Past. Mana. Endi keling do'stlar, assalomu alaykum do'stlar. Ushbu matnni salgina ko'zga tashlanarli qilishimiz uchun chap belgilab turib chap tugmani bosamiz, bu yerdan formatting tanlaymiz. Bold qiladigan bo'lsak, o'sha tekstni salgina qalinlashtirib beradi. Programmist kanaldasiz deyapti. Programmistni ham ozgina kattalashtiramiz. Formatting bold. Endi keling tekstimizni yuboramiz. Mana ko'rib turganingizdek. Endi YouTube kanalimizga obuna bo'ling deymiz. Yo'q, ya'ni link joylashtiramiz. YouTube ATC UZ kanaliga obuna bo'ling. Xohlagan nimani qo'ysak bo'ladi. Mana ATC UZ degan joyiga mana shu ATC UZ matnini belgilaymizda,
çap tugmanı bolsa formatting belgilerimiz bir yerden va kreatif link. Endi bunga urul manzil joylashtirishimiz kerak bo'ladi. Urul manzilni biz YouTube'da olamiz, ya'ni kanalimiz sahifasidan mana bu yerdan ko'chirib olamiz kanalimiz manzilini. Endi urul degan joyga joylashtiramiz. Pass qilamiz. Kreativ qilib tekstimizni tashlaymiz. Mana ko'rib turganingizdek, YouTube Atech.uz kanaliga obuna bo'ling. Endi Atech.uz matnini ustiga 2 marta bosadigan bo'lsangiz, yo'q, 1 marta bosadigan bo'lsangiz, bizning kanal nimasini ko'rsatyapti. Agar obunni bosadigan bo'lsak, biz YouTube kanaliga o'tishimiz mumkin bo'ladi. Mana shu tariqa kanal yurg'izsa bo'ladi. Kanal yurg'izish haqidagi video darsligimni keyin chiqaraman. Bundan keyingisi albatta mana shu mavzuda bo'ladi. Agar videomiz sizga yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosib qo'yamiz. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Hali bundan-da qiziqarli videolar hali oldinda. Sizlar bilan men Shahzodbek, keyingi darslarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.